Sinusit nima? Sinusit bu burun atrofidagi barcha bo'shliqlarning o'tkir va surunkali yog'lari hisoblanadi. Va bu bolalarda qanday kechadi? Bolalarda ham xuddi kattalar kabi kechadi. Ya'ni burundan doimiy sariq yoki yashil rangli ajramlarning kelishi, tana haroratining ko'tarilishi, boshdagi, yanoq sohasidagi kuchli og'riqlar va og'riqlarning engashganda kuchayib borishi ko'rinishida namoyon bo'ladi. Bundan tashqari tana harorati ko'tariladi, burun doimiy bitadi va burundan hidli ajramlarning kelishi va burunda hid bilishning yo'qolishi ko'rinishi namoyon bo'ladi. Sinusit, ya'ni gaymarit frendit necha yoshdan bolalarda kuzatiladi? Yuqori jag'i bo'shlig'i 2 yoshdan keyin, peshona bo'shlig'imiz 6 yoshdan keyin rivojlanadi bolalarda. Mana shu 2 yoshdan keyin sinusit bilan, gaymarit frendit bilan bolalar ham og'rishi mumkin. Bolalarda ham sinusit bosh og'rig'i ko'rinishida namoyon bo'ladi. Yosh bolalar og'riqni aytolmagan hisobligiga injiq bo'lib qoladi, tez-tez yig'layveradi. Shuni hisobiga ovqat yemay qo'yishi mumkin va holsizlik, isitma ko'tarilishi, doimiy burun bitishi va burundan doimiy ajralma kelishi ko'rinishida sinusit namoyon bo'ladi. Sinusitni qanday davolash kerak? Bunda burunga tuzli eritmalar yoki bo'lmasa tomir toraytiruvchi, burun ochuvchi tomchilardan foydalanadi va albatta shifokor tomonidan ko'rilib tavsiya qilingan dorilar beriladi. Qachon albatta bor shifokoriga murojaat qilish kerak? Yuqorida sanab o'tilgan belgilar 7 kundan ortiq davom etsa, bolaning yuzi, ko'zi atrofida shishlar paydo bo'lsa, isitma umuman tushmasa va burun bitishi umuman qolmasa va bola juda ham holsiz bo'lsa, albatta zudlik bilan bor shifokoriga murojaat qilish kerak. Sinusit qancha erta aniqlansa, uni davolash shuncha oson bo'ladi. O'z bilarmonlik bilan dori vositalarini vrach nazoratsiz berib yurmang. Bu og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin.